polshada 12 ikkita cho'chqa o'zini egasini yeb qo'ygan yevropa olimlarini tajribalariga ko'ra cho'chqani iste'mol qiladigan insonlarda jinsiy orientatsiya tabiiy getero orientatsiya yo'qoladi lgbt deganlar ko'proq o'sha cho'chqani iste'mol qiladiganlardan bo'ladi hayvonlarni ichida faqatgina cho'chqa erkagi o'zini urg'ochisini qizg'anmaydi cho'chqani ko'p iste'mol qiladiganlar o'zini xotinini qizg'anmaydigan holatga yetib kelar ekan qur'on tafsirlarida kelishicha bir nechta qavm o'ta gunohkor ishlarni qilgani uchun cho'chqaga aylantirilgan bu narsa biolog olimi tarafdan hozirgi kunda ham isbotlangan ya'ni cho'chqa e, bilan inson organizmi hujayra to'qimalari va dnk ma'lumotlari to'qson to'qqiz foizga bir biriga yaqin meditsinada ham transplantatsiya aynan cho'chqalarda tajriba olib boriladi inson organizmiga yagona singmaydigan yog' bu cho'chqa yog'i hisoblanadi o'shaning uchun ayollar ı, lab pomada bo'yog'i aynan cho'chqa yog'idan foydalanishadi ishlab chiqariladi kosmetikada ham va dori sanoatida ham cho'chqa yog'i ishlatiladi o'z bolasini yeydigan hayvon ham cho'chqa hisoblanadi va o'z najasatini yeydigan yagona hayvon ham cho'chqa hisoblanadi